Her bir insanın maksadı boladı. Sizin maksadlarınız gelecekteki ve bugünkü günge kadar. Beni koşullarımla bugün muamulamı koşullardan sonra sanki doğru boladı. Keyingi savollarımız sizin şahsi hayatınızla bağlı. Bolaligingiz qanday o'tgan, yoshligingiz, esda qolgan voqealar. Yoshlik paytlarimizda men buni aytsak munosib bo'lsa kerak deb o'ylayman. Biz qarz bo'lganmiz va katta ko'p odamlardan qarz bo'lganmiz. Uylanish savolini yaxshi berdingiz. Siz aylanib o'tib ketib qoldingiz. Ya'ni arablarda uylanganmisiz degan savol berilsa meni ayolimda nima ishing bor degan? Ilm yo'lida umuman hayotingizda bugungi kunga qadar minnatdor bo'lib, ularga rahmatlar aytishingiz kerak bo'lgan insonlar, ularni bir aytib o'tsangiz. 99 maktabni ichida geografiya fani bo'yicha birinchi o'rinda olganman 2 yil ketma-ket. Hozir mana o'shdi yo'lida yursangiz ko'rasiz. Hozir ko'payib ketdi. Dumbil sotishlik. Bozorga olib borib shuni ham sotganmiz. Birinchilardan bo'lib shu ishlar qilingan nimaga? Farzandlaringizga to'xtalib o'tsak, farzandlaringizni tarbiyasida sizning o'rningiz. O'sha tegirmonda ishlaganmiz. Uyimizga kerak bo'lsa 3 kilodan, 4 kilodan bir marotaba non qilib, 3 kun, 4 kunga yetishligi uchun bo'lgan nonni qilib, mashinasi bo'lsa, hatto meni mashinamga bir kun bir inson chiqib shunday savol beryapti, esimda qolib ketdi. Bu mashina qimmat, uni nazarda qimmati o'zi 5-8 ming dollarlik mashina bo'lsa kerak. Bu mashina keyin buni benzinlar deb o'ylanishni boshladi. Ana o'sha pul muammolasida ba'zi bir insonlar kelib, sizlar qiyinchilikdasizlar, bizga pul kerak emas. Biz kechdik mana shu narsani desa, ba'zilar kelib, uylarni sotasizlar. Men uyingizga bir xaridor olib keldim degan o'rinlar ham bo'lgan. Ikkalalarini ham biz eslab qoldik. Lekin Bismillahirrahmanirrahim. Ablaz domlani ijtimoiy tarmoqlarda kuzatuvchi aziz muxlislar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun biz Ablaz domlaning huzuridamiz. Intervyu tarzidagi suhbatimizni boshlaymiz. Domla, assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Xush kelibsiz. Xush bo'ling. Inson bir insonga muxlislik qilarkan, uni so'zlarini eshitib, uning hayot yo'liga bosib o'tgan qiyinchiliklariga, erishgan yutuqlariga qiziqishi tabiiy. Sizning ham muxlislaringiz tomonidan berilgan savollar bor. Ruxsat bersangiz, savollarni boshlaymiz. Inshaalloh, xudo xolasa. Xush kelibsizlar avval bizning qishlog'imizga, bizning yurtimizga xush kelibsizlar. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizni fayzli qilsin, barakatli qilsin. Mo'min musulmonlarga va o'zimizga Alloh taolo mana bu suhbatni foydali qilsin. Rahmat. Abdulaziz domla kim? Maşallah. Demek birinci savolingizda o'zi hamma javobni berish kerak ekanda. Kim deb so'ralayotgan bo'lsa, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Agar umrdan, yoshdan so'ralayotgan bo'lsa, Abdulaziz, meni ismim 1986 yil tug'ilganman. Qirg'iziston Respublikasi. Avval biz tug'ilgan paytimizda O'sh viloyati deb nomlangan, hozir Jalolobod viloyati, Suzoq tumani Irs ayli hukumati deyiladi va To'tiyo degan qishloqda tug'ilganmiz. Oddiy dehqonlarning oilasida 16 may 1986 yilda tug'ilganman. Ota-onam bor, hozir ham ular bor, ota-onalarimiz yosh. 1964 va 65 yilgi ota-onam, oilamiz, farzandlarimiz hali ham mana shu qishloqda turamiz. Ana shu joyda yashaymiz. Ya'ni Alloh subhanahu va taolodan so'rab, qo'limizdan kelgancha xizmatlarni qilib turibmiz inshaalloh. Alloh kuch ko'rib bersin. Amin. Musulmon odamni kun tartibi qanday bo'lishi kerak bugungi kunda? Musulmon insonni kun tartibi ko'p odamlarimiz hozir mana shu narsadan qiynalishyapti. Lekin biz bir qonun qoidani aytgan bo'lardikki, musulmon inson agar 5 vaqt namozni o'z vaqtida o'qiydigan bo'lsa, tamom, mana shu narsa kun tartibiga kiradi. Bu qanday qilib bo'ladi desa, ishlardan ham kech qolmaydi, qilinayotgan niyatlardan, maqsadlardan ham kech qolmaydi, bomdod namozini o'qiydi va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlariga muvofiq tonggi zikrlarni qilishligi kerak. Buni biz mana juma xutbalarida, boshqa joylarda ko'p aytganmiz. Oyatali kursi, qul huvallohu ahad, qul a'uzu birobbil falaq, qul a'uzu birobbin nas. Mana bularni hamda kunlik so'raladigan barakalarni so'rab,
tangi zikirlerini kılınadigan bo'lsa, kuni inshaalloh barakat bilan boshlanadi. Hozir masalan ko'p odamlarimiz kunlarini qanday boshlashlik haqida, qanday qilsa ishlar yurishlik haqida masalan ba'zan domlalardan, imomlardan ham so'rashadi. Biz aytamizki, musulmonni kun tartibi Alloh subhanahu va taolo o'zi tuzib bergan. Bomdodni o'qing, kun tartibingiz baraka bilan boshlanadi. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytibdilarki, kim bomdodni o'qsa, fa huwa fi zimmatillah. Allohning himoyasiga o'tdi. So'ngra kunduzi masalan peshin abit vaqtiga to'g'ri keladi. Asr, shom, xufton, mana shu bilan kun tartibi o'tadi. Ammo bir insonni masalan kun tartibi qanday bo'lish kerak desa, ibodatdan tashqari albatta balog'atga yetib, kuch-quvvatga yetgan bo'lsa, halol kasb bilan, ba'zan ziyoratlar bilan, bularni hammasi sunnatda bayon qilingan. Hozir bu savolimizga juda ham keng javob bera olmaymiz, chunki bir necha xutbalar qilish kerak bu savol haqida. Musulmonni kunini tartibga solaman desa, barakotli qilaman desa, 5 vaqt namozni o'z vaqtida o'qisa-da, demak mana shu insonda kun tartibi paydo bo'ladi inshaalloh. Keyingi savollarimiz sizning shaxsiy hayotingizga bog'liq. Bolaligingiz qanday o'tgan, yoshligingiz, esda qolgan voqealar, shular to'g'risida to'xtalib. Mening yoshligim haqida. Sizning yoshligingiz. Yaxshi, biz odamlarimizda shunday qiziqish bo'ladi. Yoshlik paytlarimiz men boya aytdim, ya'ni qishloqda tug'ilganmiz. Hozirgacha ham mana shu qishloqni hayoti yoqadi, juda ham yaxshi ko'ramiz. Mana siz o'zingiz ham kelib ko'rdingiz, bu joylar qanday chiroyli joylar. Go'zalligini ko'rishlik uchun inson o'sha go'zallikni ko'radigan ko'z kerak deydi-ku. Hozirgacha o'zimizning qishlog'imizni, mana shu yurtlarni, mana shu joylarni yaxshi ko'raman. Masalan, safarga chiqadigan bo'lsak ham bu joylarni juda yaxshi ko'ramiz. Boya siz so'ragan vaqtingizda, Abdulaziz domla kim deb so'ragan vaqtingizda aytdikki, bir dehqonlar oilasida tug'ilganmiz deb. Yoshligimiz dehqonchilik, chunki o'xshagan narsalar bilan o'tgan. Ammo o'sha yoshlik paytimizda ko'pchilik mana nimalarimiz ham muxlislarimiz deymizmi, ya'ni eshitib turgan insonlar ajablanishsa kerak. Ba'zi bir bo'lib o'tgan voqealar men o'ylayman, buni ibrat uchun aytib berilsa bo'ladi. Har bir insonning hayotida qiyinchilik bo'ladi, osonchilik bo'ladi, yengilchilik bo'ladi. Aynan bizning hayotimizda, mening hayotimda qiyinchiliklar ko'p bo'lgan va o'shalarni o'ziga ham alhamdulillah deb aytamiz. Hozirgi masalan holatda alhamdulillah deymiz. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda hayotlarini qarasangiz, qanday muammolar bo'lgani. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Makkada turgan paytda 3 yillab qamal qilib qo'yishlik, taomlarni man qilib qo'yishlik, ya'ni ocharchilikning bo'lishligi, har xil o'sha sinovlarni kelishligi degandek, bizning yoshligimizda mana shunday narsalar ko'p bo'lgan. Men boy oilani farzandi emasman. Lekin qanday bo'lsa ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarki, "Irdi bima qasamahullohu lak takun ag'nan nas." Alloh subhanahu va taolo sizga bo'lib bergan narsaga rozi bo'ling, insonlarning ichida eng boy bo'lib yashaysiz degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari. Yoshlik paytlarimizda men buni aytsak munosib bo'lsa kerak deb o'ylayman. Biz qarz bo'lganmiz va katta ko'p odamlardan qarz bo'lganmiz. Bir dadam tijorat maqsadida bu yerda ko'p dehqonlardan bir olib, xol mahsulot deyiladi. Mana shu narsani olib yo'lga chiqilganda, ya'ni bu o'sha bir safar yaxshi bo'lgan, 2-3 safar yaxshi bo'lib turib, so'ngra muvaffaqiyatsizlikka uchragan bo'lib ham eng ko'p tovar olib kelinib, olib ketilayotgan vaqtda shunday ish bo'lgan. So'ngra taxminan men bilmayman, 40 yoki 50 insondan biz qarz bo'lganmiz. Odamlarda pul yo'q. Hamda o'sha haligi nimalarda aytilgandek masalalarda odamlarning kimligini bilmoqchi bo'lsangiz, birga safar qiling, pul muomalasini qiling, qo'shnichilik qiling. Ana o'sha pul muomalasida ba'zi bir insonlar kelib, sizlar qiyinchilikdasizlar, bizga pul kerak emas, biz kechdik mana shu narsani desa, ba'zilari kelib, uylarni sotasizlar, men uyingizga bir xaridor olib keldim degan o'rinlar ham bo'lgan. Ikkalalarini ham biz eslab qoldik, lekin Alloh subhanahu va taolo fazli keng va bandasi doim bir holatda qolib ketishligi muhal. Chunki arabda bir maqol borki, davomul hal minal muhal. Bir narsani davom etishligi doimiy emas. Shuning uchun bir qiyinchilik ko'rayotgan odamlarga, mu'min musulmonlarga aytamizki, kasalligingiz bo'lsa, qiyinchiligingiz bo'lsa,
Hop qarzdorlik bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh Alloh subhanahu va taolo o'zi yordam beradi. Alloh taolo o'zi yordam beradi. Mana shu fi hazihi al-fatra deydi, ya'ni arabchasi o'sha vaqt mobaynida va o'shandan so'ng men Abdulaziz domla bozorga borib non sotganman. Qancha muddat esimda yo'q. Uyda uydagilar o'sha nonni tayyorlab berardi. Men yosh bolaman. Ya'ni yashash kerak va halol kasb qilish kerak. Hozir mana o'shdi yo'lida yursangiz ko'rasiz. Hozir ko'payib ketdi. Dumbil sotishlik. Bozorga olib borib shuni ham sotganmiz. Birinchilardan bo'lib shu ishlar qilingan nimaga? Inson yashash kerak va halol kasb bilan shug'ullanish kerak. So'ngra Alloh subhanahu va taolo o'zini fayzini, barakotlarini berdi. Qarzlarni hammasidan ham qutulundi va boshqa nima deydi? Muammolar xuddi haliga bizni nimada aytganday ko'rmaganday bo'lib ketildi. Ammo o'sha paytdagi voqealar hammalari esda qolib ketilgan. Esda qolgan hammasi. Keyin mana o'sha bir nimalar bo'lardi. Avval biz yurtlarimizda bir tegirmon degan narsa bo'lgan. Hozir esimga tushib ketdi aytganingizda. Men shu joyda ishlaganman. Odamlar bug'doy olib kelishar edi. Bug'doy olib kelgandan keyin, ya'ni hozirgiday emas, bug'doylarni yuvish kerak. Ko'chada asfaltda bo'yda uni quritish kerak. So'ngra tegirmonda qo'lda o'tkazilardi. U hozir avtomatda ketadi. Lopatkada solasiz, chiqadi yana solasiz. Qandaydir 2 daqiqa qaramay qolsangiz, apparat buziladi. O'sha tegirmonda ishlaganmiz. Uyimizga kerak bo'lsa 3 kilodan, 4 kilodan bir marotaba non qilib, 3 kun, 4 kunga yetishligi uchun bo'lgan nonni qilib, so'ngra yana un yo'q. Yana non qilish kerak, yana un yo'q. Mana shunday holatlar bo'lgan. Lekin shu holatda ham men aytgan bo'lardim. Mana shu holatda ham biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalarni qiyinchiligidan ko'ra baribir yaxshi yashaganmiz. Ammo sahobalar Alloh taolo ularni roziyallohu anhum radu anhu. Alloh razı bo'lsin. Ular juda ham bir bizga dinni yetkazishlik uchun ko'p mehnat qilishgan. Rahmatullohi. Xo'p, maktab hayotingizga to'xtalsak. Mirzo Ulug'bek nomli 75-chi o'rta maktabda o'qiganman. Birinchi sinfda o'qiyotganimizda ko'proq shaxsiy savollar ekan, boricha aytib ketaveramiz. Birinchi sinfda o'qiyotganimizda bu yoshlik davrlari endi sinfdagi men yaxshi o'qimaganman birinchi sinfda. Va bolalarning ichida ham nima deydi, ilg'or oldi bo'lmaganman birinchi sinfda o'qiyotganimizda. Bu narsa 4-chi va 5-chi sinfgacha shunday davom etgan. So'ngra 5-chi sinfdan boshlab bir Alloh taoloning o'zini bir yordam bo'lsa kerak, zehnlar ochilib, yaxshi o'qishlik boshlandi. 6-chi sinfda iqtidorlik o'quvchilar degan sinfga tanlandim. 6-chi sinfda o'qiyotganimizda. 7-chi sinfdan boshlab geografiya fanida sinfimizdagi eng oldiga o'tdim. Eng birinchi nimaga o'tdim. Maktabimizning direktori, aytaylaganda biz maktabimiz direktorini Alloh rahmatiga olsin, u kishi dunyodan o'tib ketdilar. Menga alohida e'tibor berardilar, hamda mana shu maktabimizga geografiya fanidan o'qituvchi bo'lasan deb tayyorlardi. Ya'ni 8-chi, 9-chi sinflarda. 8, 9, 10, 11-chi sinf 4 yilda, oxirgi 4 yilda maktabda o'zimizdan boshqa sinflarga dars berardim. Geografiya fanidan. Hamda 10-chi sinfda va 11-chi sinfda maqtansa bo'ladi ancha-muncha. 10-chi sinfda, 11-chi sinfda o'sha vaqtlarda biz rayonimizda 99 maktab bo'lardi. Demak 100 maktab. 99 maktabning ichida geografiya fani bo'yicha birinchi o'rinda olganman 2 yil ketma-ket. Ya'ni geografiya fanini yaxshi o'qiganman. Va shunga qiziqishi bo'lgan. Shuning uchun hozir ham ba'zi bir safarlar bo'lsa yoki boshqa bo'lsa, hatto umraga borsak ham mana diniy tushuntirib ketyotib, buni balandligi, kengligi, bularni tabiati deb haligi geografiyaga o'tadigan bir odatim bor. Nimaga desangiz, Afrikani geografiyasini o'rganganmiz. Janubiy Amerikani, o'zi umuman haligi relief deydi, balandlik, boshqa hamma narsani o'rganib, olimpiadaga qatnashganimda o'zimizni kuchimiz bilan albatta u yerga hech bir nima qilinmagan. Viloyatda 3-chi o'rin, 2 marta rayonda 1-chi o'rinda olib, so'ngra maktabda o'sha geografiya fanidan bemalol dars berilardi. Maktab vaqtimiz bilmayman, men uchun maktab vaqti juda ham qiziq o'tgan, yaxshi o'tgan. Bitta fandan 4 olganman, qolgan hamma fanlardan 5 bo'lgan. Ana o'sha bitta fandan ham 5 olganimizda
qızıl nima bilan bitgan bo'lar ekanmiz. Lekin undan ololmaganmiz. Ha, rus tili o'qituvchimiz bo'lar edi. E'tibor bersangiz, ba'zan masalalar ichida ruscha ketib qoladi. Rus tili o'qituvchimiz ataylaganday menga rus tilida gapirardi. Qolganlarga o'zimiz tilida gapirsa ham menga rus tilida albatta ruscha o'rganishning shart derdi. Men bu kishiga musulmon emas, u kishi ayol kishi edi. Uyga bordim ziyoratga, rahmat aytdim, chunki Rossiyada boshqa joylarda yurganimizda mana bu narsalar ko'p foyda berdi. Ilmni u geografiyami, rus tilimi, ingliz tilimi qanday bo'lsa ham inson ilmga harakat qilish kerak. Demak, maktabda yaxshi o'qiy olmadim, maktabda boshqa joyda ham yaxshi muvaffaqiyatga erisha olmaydi. Shuning uchun men hozir mana shu fursatdan foydalanib maktab o'quvchilariga ham aytgan bo'lardim. Ular juda ham yosh, bizga ham ko'p aytishgan, biz to'liq foydalana olmayapmiz bu narsadan. Maktabda o'qiyapsizmi? Demak, maktabda yaxshi o'qish kerak. Qaysi fandan qat'i nazar? Fizika bo'lsin, geometriya, matematika. Musulmon odam hamma fanlardan ilg'or bo'lish kerak. Musulmon odam hamma narsada oldinda bo'lish kerak. Ya'ni faqat diniy sohada emas-da. Ana u narsa noto'g'ri bo'ladi. Diniy sohada alhamdulillah yaxshi ketyapti. Olimlarimiz bor, ulamolarimiz bor, qorilarimiz, qancha ming qorimiz bor mana biz kichkina Qirg'izistonda. Ammo dunyoviy tarafdan ham ilmimiz mukammal bo'lishi kerak. Mashina minamiz, doktorga boramiz, tibbiyot mana shunga o'xshagan narsalar. Rahmat domla, maktab hayotiga oid savollarimizdan maktabda o'qituvchilarga hurmat qilishlik bugungi kunda katta bir dolzarb muammoga aylandi. Maktab o'quvchilarini, ustozlarni hurmat qilmaslik. Shularga hurmatga chaqirgan bir o'zingizni nasihatlaringizni aytib o'tsangiz. Hozirgacha o'sha ustozlarimiz, o'qituvchilarimiz hammalari bilan muomalamiz bor. Maktab bitganimizga, demak, yana yili 20 yil bo'ladi ekan taxminan. Shunday bo'layapti. Hozirgacha ziyorat qilib turaman. Borib rahmat aytaman. Ba'zan sovg'alar, hadiyalar olib boramiz. Man la yarham la yurham. Kim rahm qilmasa unga rahm qilinmaydi. Aksi bo'layapti hozir. Ba'zan o'qituvchilarning obro'lari tushirilyapti. Bu narsa o'sha o'quvchilarga hech qachon bularga muvaffaqiyat olib kelmaydi. Qachon ustozini hurmat qiladi, o'qituvchisini hurmat qiladi, bunga ilm berayotgan odamni hurmat qiladi. Zira Ali roziyallohu anhu so'zlari, menga bir harf o'rgatgan inson agar darra ursa men roziman deganlar. Bir harf, qaysi harf bo'lishiga u qat'iy nazar. Ustozlar, o'qituvchilar bizga yaxshilikni o'rgatadi. Hozir ya'ni u tarixda bo'lardiki, go'shi sizniki, suyagimizniki. Undan so'ng ustozlar, o'qituvchilar qattiq tegib muomala qilardi. Hozir nima o'qituvchilar unday ekan, bunday ekan deb ba'zan masalan telefonlarni olib, ularni syomka qilib, ularni obro'siga futur yetkazishlik bo'lyapti. Bundan keyingisi ota-ona. Demak, inson ustozini ham tepalab olsa, so'ngra ota-onasini tepalaydi. Undan keyingisi payg'ambar bo'ladi, so'ngra Alloh taolo bo'ladi. Bu narsalar pog'onasi bor. So'ngra bu kishim faqatgina do'zaxni tepalaydi. Hech qachon jannatga kirmaydi, chunki bosqichma-bosqich hurmatsizlik ketyaptimi? Albatta dinga boradi oxiri. Albatta sahobalarga boradi, mana shiyalar, so'ngra payg'ambarga boradi, so'ngra Robbil alaminga boradi, na'uzubillah. So'ngra qarabsizki, bu inson umuman dindan uzoqlashib ketgan odam bo'ladi. Ota-onalarga ham aytgan bo'lardi, hurmatli ota-onalar, farzandlarimiz ustozlarini, o'qituvchilarini albatta hurmat qilsin va ularga ta'lim berayotganda rahmat aytsin va ularni obro'-e'tiborini o'z o'rniga qo'ysin. Mana bu farzandning yaxshiligi alomatlari bo'lib hisoblanadi. Rahmat domla. Shu maktab hayotida umuman sizlardan tanbeh olganmisiz? Maktabdagisidan? O'sha geografiya fanida biz olimpiadaga tayyorlanayotgan vaqtimizda ancha tanbehlar bo'lgan menga. Qattiq tayyorgarlik ko'rganman. Hatto maktabimiz qorovulxonasi bo'lardi. O'sha joyga kirib hammadan erta borardim. Test uslubidagi 1000, 1500mi, 1200 savol javobli kitoblarni yodlaganman. Shu paytda to'xtamasdan menga tanbeh bo'lardi. Keyin men o'ylardim. Nimaga bizni maktabimiz direktori meni to'xtamasdan so'kadi? Men o'zi dars qilayotgan bo'lsam. Keyin bilsam, olimpiadaga borganimizda u yerda kuchli odamlar to'planar ekan. A u men o'zim dars qilib turibman, mana shuni o'zi yetadi deb qolib ketganimda, demak, olimpiadada birinchi o'rinda olmagan bo'lardim. Ham dars qilib turib, ustiga tanbeh eshitganmiz, buning oz, bu kam, hammasini yodlab chiqishing kerak, o'qishing kerak degan narsalarni eshitganman. Lekin keyin bu ham bizni inshaalloh foydamizga bo'lgan ekan. Do'stlaringiz haqida aytib o'tsangiz.
Maktabdagi umumiy. Umumiy. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytiblarki, al-mar'u ya'ni inson ma'a man ahabba. Kimni yaxshi ko'rsa, mana shu bilan birga bo'ladi. Dunyoda ham birga bo'ladi, oxiratda ham birga bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yana hadisda aytiblarki, al-mu'minu ya'lafu va yu'lafu. Mu'min inson ulfat qilinadi, ya'ni u ulfat bo'ladi, do'st bo'ladi, uni ham do'st tutishadi. Ya'ni do'sti yo'q inson bu dunyoda armon bilan o'tadi deb o'ylayman. Ba'zi bir insonlar hozir do'st izlayotgan vaqtlarida umuman bir kamchiligi yo'q, xatosi yo'q do'stni qidirib yurishibdi. Kitoblarda aytiladiki, kamchiligi yo'q, xatosi yo'q do'st qidiradigan bo'lsangiz, siz do'stsiz qolasiz bu hayotda deydi. Do'stlarimiz bor. Jo'rada, ya'ni sinfdoshlarimning orasida do'stlarim bor. Hammamiz jo'ramiz, ammo ularning ichida alohida yaqin do'stlarimiz bor. Xo'p, Misrdagi do'stim haqida alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Men farzandim Abdurahmon haqida bir intervyu berganman. Ana o'sha intervyuda ko'p narsani aytilgan, aytilmagan joylari ham bor. Misrdagi do'stimizni Misrliklar tav amaruhi deydi. Ruhimning egizagi deb qo'yadi. Do'stini hurmat qilib. O'sha Qohirada yashab turganimizda, u kishi ham ayollar bilan borgan, men ayolim bilan borganman, oilaviy borganmiz, ya'ni yashab turganimizda shunday bir holat bo'lardiki, stipendiya olamiz. Bilasiz, talabaning stipendiyasi yetmaydi. Ana o'sha stipendiyani olganimizda meni stipendiyam do'stimni, meni ayolim, do'stimning ayoli to'rtalamiz stipendiyamiz bir joyga qo'yilardi. Bitta shkafga qo'yib qo'yardik. So'ngra masalan, u kishiga pul kerak bo'lsa, mendan so'ramasdan olib ishlatardi. Menga pul kerak bo'ladigan bo'lsa, u kishidan so'ramasdan olib ishlatardim. Alhamdulillah, bizning qalbimizda zarrachalik mana bu do'stim ko'proq pul olib qo'ydi. Yoki sen ko'proq pul olib qo'yding, nima sababdan mana bu joyga ishlatding degan so'z alhamdulillah bo'lmagan. Shu asnoda 4-5 yil yashaganmiz. Butun Misrdagi talabalar, o'sha paytdagi talabalar hammasi bilishadiki, namozga birga borardik. Ya'ni oilalar bilan boqqa aylangani borilsa birga borilardi, doim birga yurardik, hattoki aka-ukadan ham yaqin deb bilishardi. Misrdagi do'stimiz, hozir ham do'stimiz Islombek, u kishi bu yerda shu yerdan yaqin bir 5-6 kilometrning narigi tarafda bir jami masjidda u kishi imomchilik qiladi. Moskvada do'stimiz bor. Doim aloqadamiz, suhbatlashib turamiz, maslahatlar aytadi. Ammo Moskvadagi do'stimni asobinna deydim, ruscha bo'lgandan keyin asob o'zgacha bir sifatlari bor. Alloh taolo hammamizni ham o'zi ixlosdan ajratib qo'ymasin. Moskvadagi do'stimizning sifati shundayki, hozir shu bugun ham bir voqea bo'lsa, darrov menga telefon qiladi. Do'stim, mana bunday tush ko'rdim deydi. Va doim tushlar to'g'ri chiqadi. Avvaldan ham, oldingisidan ham. Hatto o'tgan safar mana biz Moskvaga bora olmadik, menga telefon qilib aytdi. Biz boramiz deb turgan vaqtimizda u kishi telefon qildiki, "Menimcha bu safar kelmasang kerak" dedi. Bu safar men bormayman deb tayyorgarlik ko'rib turgandim, boshqa ishlarimiz bor edi. Yo'q, men tush ko'rdim, kelasan dedi. Haqiqatdan bo'ldi. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarki, to'g'ri so'z inson, ya'ni ulamolar, to'g'ri so'z inson to'g'ri tush ko'radi. To'g'ri so'z inson to'g'ri tush ko'radi. Undan tashqari bu yerda do'stlarimiz bor, yaqin insonlarimiz bor va do'stlik masalasi yosh tanlamaydi. Masalan, do'st Abu Bakr roziyallohu anhu bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'rtalarida 2.5 yosh farqi bor. Ammo ular do'st bo'lishgan. Juda ham xursand bo'laman. Meni boyliklarim deyman. Alloh taolo kimga do'st bergan bo'lsa, bu ko'rib turgan yaqinlarimizga ham aytamizki, do'stlaringiz bo'lsa albatta ehtiyot qiling. Hurmat qiling, xabar oling. Ammo hozirgi paytimizda do'stlar obro' uchun, do'stlar bir maqtanishlik uchun, do'stlar pul uchun, do'stlar laganbardonlik uchun va yana nimasi uchundir bo'lib qolgan. Bu do'stlar xotirjam bo'lsin, uzoqqa bormaydi. Davom etmaydi. Ixlos bilan Alloh taolo uchun do'st bo'ladigan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Bitta do'sti bo'ladi deb o'ylaydi ba'zi bir insonlar. Mana Bishkekda do'stim bor. Masalan, men boya ham telefon qilib gaplashib turgan edik. Bitta emas, bir nechta do'stlarim bor. Va hammasi bilan yaqinmiz, alhamdulillah. Qaysidir do'stimda, masalan, 4 ta 5 ta do'stlarim bo'lsa, bunisida topilgan sifat, narginisida topilmaydi. Bunisida topilgan sifat, bunisida topilmaydi. Ammo hammalari yaxshi insonlar. Alloh subhanahu va taolo men ularga duo qilaman. Umrlariga, rizqlariga barakotlar bersin. Hamda hamma mo'min musulmon aka-ukalarimizga aytamizki, do'stlaringiz bo'lsa ehtiyot qiling. Albatta ularni dinda sherigi bo'ling, ibodatda sherigi bo'ling. Noto'g'ri yoki yomon yo'lga ketishni boshlaganda, do'stim unday emas deb qaytara oling. Do'stning yana bir sifati bo'ladiki, doim maqtamaydi sizni. Do'stingiz balki sizga noto'g'ri yo xato ketayotgan bo'lsangiz, unday emas deb aytadi.
Agarchi siz kim bo'lishingizdan qat'i nazar. Meni do'stlarim shunday, shuning uchun hurmat qilaman. Ular endi seni albatta hammasi senlab gapirishadi. Sen mesela Domla bo'lsang, endi sen bundaysan demaymiz biz. Seni mana unday kamchiliging bo'lsa, unday qilmagin. Mana unday unday qilmagin deydi. Indamaymiz. Nimaga? Biz ham qattiq gapiramiz ularga va do'stmiz o'rtada. Ya'ni do'stlik haqida bir alohida intervyu qilsak ham bo'ladigan. Do'stlik shunday bir zo'r ne'mat. Rahmat. Hammamiz oldimizda haqiqiy do'stlarni Alloh qilib bergan. Amin. Amin. Dinimizda qo'shnilarda o'rni alohida ahamiyatga ega. Sizning qo'shnilar bilan bo'lgan muomalangiz. Meni qo'shnilar bilan bo'lgan muomalamni qo'shnilardan so'rasangiz to'g'ri bo'ladi. O'zi aslida, lekin mayli ular hozir berdi yo'q uchun men aytib beraman. Qo'shnilarimizni hurmat qilamiz. Qo'shnilarimizni yaxshi ko'ramiz. Oilamiz bilan men oilamga aytaman. Mana yaqinda endi biz qishloqda edik, buni darvozamizdan tashqari narigi tarafga bir darvoza qildik kichkina. O'sha ayollar kelishligi uchun alohida. Men bu tarafdan kirsam, qo'shnilarimiz kelsa hijolat bo'lishmasin. U tarafdan ayollar kelishligi uchun, o'zlari nima qilishligi uchun men aytaman, oilamga men uyda yo'qligimda masalan qo'shnilarimiz chiqsin. Va qo'shnilardan doim biz xabar olib turaylik. Biz yangi mahalladamiz. Yangi chekda edi biz taraflarda, yangi mahalladamiz bu yerda. Hech bir qo'shnimizdan shikoyat yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilarki, insonni dunyoda baxtli bo'lish baxtli bo'lishlik uchun 4 sabab topilsa baxtli bo'ladi dunyoda. Yaxshi uy, ya'ni yashaydigan joy. Minadigan bir markab. Yaxshi ayol hamda yaxshi qo'shni. Qo'shnilarimiz hammalari juda ham yaxshi insonlar. Hurmat qilamiz, muomalatlarimiz yaxshi. Bir intervyudan keyin ulardan ham bir so'rab qo'ysangiz bo'ladi. Bu kishi haqida nima deysizlar deb. İlim hayot yo'lingizga o'tsak, ustoz, ilm ostonasi boshlanishligi talabalik hayotingiz haqida alohida to'xtalib o'tsangiz. Ho'p, eng muhim savollarning biri Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda birinchi bo'lib iqro bismi robbikallazi xalaq. Sizni yaratgan Muhammad alayhisalom sizni yaratgan Robbingizni ismi bilan o'qing degan Alloh subhanahu va taolo oyat karima tushirdi. İlimda men endi buni javobi kengroq bo'ladi o'xshaydi. Ya'ni sababchi bo'lgan odamlar bo'ladi. So'ngra ilmga kirganingizdan keyin ularni yaxshi ko'rgan insonlaringiz bo'ladi. Meni ismimni endi hozirgi ismim Abdulaziz, avvalgi ismim boshqa edi, pasportda ham o'zgarib qoldi. Meni ismimni dadamni buvlari qo'ygan. Katta bu deyiladi bizda. Alloh taolodan umid qilib, sen qori bo'lishing kerak, olim bo'lishing kerak va mana shu odamlarga xizmat qilishing kerak deb yoshligidan uqtirilgan bizga. Hamda mana shu bizning qishlog'imizda endi SSR davri bo'lgan bilasiz. Mana shu SSR davrida qishlog'imizda Qur'on bitta Qur'on kitob bo'lsa, bizning opa dadamiz uyda bo'lgan mana shu kitob. Hamda bir mahalla masjid bo'lsa, o'sha joyda imomchilik qilib, mahallani kattasi bo'lib o'tgan o'kishim. Biz ko'rmaganmiz, dadamlar ham yoshligida o'tib ketgan. Hamda men tug'ilganimda kattabim Allohdan umid qildim, sen farzandim, mana shu ilmni o'qishing kerak edi deb aytardilar. Alloh rahmat qilsin. So'ngra o'sha ziyoratga borganimizda, u yerdan bo'linib alohida chiqib yashaladi-yu, dadamlar bilan chiqqanimizdan keyin ham kattabimni ziyoratga borsam, meni janozamni sen o'qishing kerak va Qur'onni yodlashing kerak, qori bo'lishing kerak, imom bo'lishing kerak deb aytishardi. Shular sababchi bo'lgan. So'ngra uydagilarimiz, ota-onalarimiz sababchi bo'lishgan. Jumaga borishga meni onam jo'natgan, juma namoziga. Bizning masjidimiz yangi ochilganda borishing kerak deb birinchi o'sha onalar sabab bo'ladi. Mana Imom Buxoriy masalan rahmatullohi alayhi ham onalari ko'p sababchi bo'lishgan. So'ngra bizning dinimiz musaffo. Ozgina o'qib, o'rganib, mana shu dinimizdan ma'lumotlar olishni boshlaganimdan so'ng o'zimda qiziqish yanada kattagan. So'ngra maktabni bitgandan so'ng men ota-onam bilan maslahat qildim, qanday qilamiz dedi. Ixtiyor senda, qaysi joyda bo'lsang ham, ya'ni mana shu o'qib, o'zing qiziqqan narsaga harakat qilsang bo'ldi. Ota-onalar shunday qilish kerak. Masalan, qaysidir farzandi tijoratchimi? Halol yo'lni o'rgatsin-da, namozini, ibodatini o'rgatsin, tijoratini qilsin. Kimdir zehni yaxshimi, ilmini o'qsin. Kimdir dov yurakmi, tibbiyotda jarrohlik o'rgansin. Muhim omonatgo'y musulmon bo'lsin-da, qiziqqan narsasiga berish kerak. Men o'zim yoshligimda mana shu diniy ta'limga qiziqqanman. So'ngra biz viloyatimizda xalqlar do'stligi degan universitetda shariat fakulteti ochilgan, kompyuter bordi o'sha vaqtlarda, bu 2003-yilgi gap. Kompyuter fani, ingliz tili fani va arab tili fani bo'lganligi uchun o'sha joyni tanlaganman. Diniy dunyoviy teng ketsin deb.
2 yil okuduk şu joyda. Birinci yılı 5'te talabani tanlab olib Misrga yuborishdi. İkinci yılı 5'te talaba tanlanganda şularının içinde ben tanlanıp kaldım. Yani şu tanlaudan qandaydir şartlar qo'yilgan, men tanlandım da Misrga qarab yo'lga chiqdik. Ustozimiz o'zlari o'zlari olib borishdi Misrga. Birinchi bo'lib Qohiraga borgan vaqtlarim, mana Misrda talabalar qanchasi o'qiyapti, qanchasi o'qib kelgan. Biz hozirgi muftiyimiz, Qirg'izistonda demak, deyarli 70% biz hozir diniy xizmatkorlarimiz Misrda o'qib kelishgan. Birinchi Misrga borganimda umuman Misr menga yoqmadi. Ko'chada axlatlar ko'pga o'xshaydi, odam juda zich, ob-havosi yoqmadi. Domda umuman yashamaganman, anaqa kvartirada balkoniga chiqib yig'ladim. Ey xudo, meni qayerga olib kelding? Afrikani yaxshi bilaman, geografiyani yaxshi bilaman, Nil daryosini bo'yida turibman, bilyapman. Lekin bu yer juda yaxshi yer emasga o'xshaydi. Deb yig'laganman. Sheriklarimdan so'rasam, ular ham yig'lagan ekan. Hammasi yig'labdi o'tirib olib. Ammo 2 haftadan so'ng Ramazon boshlandi. Ularda Ramazon juda o'zgacha bo'ladi, ya'ni iftorliklar, xatm Qur'onlar o'sha paytda bu 2003-yilgi, 2006-yilgi 2 yil berdi o'qidim. So'ngra yoqib qolishni boshladi. 2 yildan so'ng, demak, biz o'sha nimada o'qiganmiz, kvartiramizni to'lab berardi. Abdulaziz Saud al-Bobtin degan Kuveytlik bir kishi. Bobtin degan joyda turganman. 96-chi imora, 2-chi qavat, 7-chi kvartira. Abdulaziz Saud al-Bobtin har yili imtihondan o'tsangiz, imtihondan o'tganingizdan so'ng yana 1 yillik stipendiyaga qo'l qo'yiladi. Biletga qo'l qo'yiladi, 1 yillik uyda yashashlikka ruxsat beriladi. Mana shu asnoda shu joyda o'qiganmiz, hamda men aytamanki, ehson qilmoqchi bo'lgan odamlarga, shunday pulimizni qaysi yerga ishlatsak ko'proq savob bo'ladi degan odamlarga men aytardimki, talabalarga yordam bering. Talabalarga yordam bering. Abdulaziz Saud al-Bobtin biz o'qigan vaqtda 700 talabaga yordam berardi. Aljon Qorakamiz mana Toshkentda hozir xizmatda bo'layaptilar, Jizzaxlik Aljon Qorakamiz. O'sha Saud al-Bobtinning stipendiyalari bilan shuncha yil o'qidilar. Men o'sha joyda o'qidim. Va yana bir necha talabalarimiz, muftiyimiz hatto o'sha joyda o'qishdi. Biz hozir masalan odamlarga da'vat qilib savobga erishsak, biz qancha savobga erishgan bo'lsak, ana u sponsorlarga, homiylarga mana shu savoblar boradi. Demak, o'sha Bobtinni o'qidik. Ammo Misr hayoti juda uzun, endi u yerda men 7 yil ozgina ziyodasi bilan yurganman. Talabalik davrimizda ko'p qiylanganmiz. O'tgangi safarga men intervyuda aytib berdim. Bitta kiyib yurgan futbolkamiz u yerda issiq bo'lganligi uchun qancha yil kiyilgan, bitta triko kiyimimiz qancha yillar kiyilgan, lekin o'sha vaqtlarni juda ham sog'inamiz. Abu Hurayra roziyallohu anhu ochlikdan men yig'ilib tushar edim. So'ngra Abu Hurayra roziyallohu anhu o'zlari men Madinaga amir bo'ldim deb aytgan so'zlari bor-da. Biz boya intervyuda boshida aytdik, insonning hayoti bir xil davom etib ketmaydi. Ammo o'sha vaqtlarni hozir ham sog'inasiz. O'sha talabalik vaqtlarini. Illo talabalik haqida juda ham so'zlar ko'p, lekin juda ham qiziq o'tgan talaba bo'lib yashashlik bu insonga bir baxt deb o'ylayman men. Talaba bo'lib yashashlik. To'g'ri, biz haqqini to'liq ado qila olmadik-ku, ammo mazza qilganmiz. Ko'p och qolganmiz, ko'p qarz olganmiz, ko'p qiylanganmiz, chekalarga o'tib yig'lab olganmiz ancha-muncha, lekin alhamdulillah o'sha vaqtni hozir ham sog'inamiz. Yana Misrga borgimiz keladi, yana talaba bo'lgimiz keladi. Shu talabalik paytlardagi xarakteringiz qanday bo'lgan? O'zingiz eslolaysizmi va bugungi kunda talabalarga maslahatlaringiz moddiy ma'naviy qiyinchilikka duch kelgan paytda qanday yo'l tutish kerak ular shular haqida? Talabalik paytidagisi xarakter tazkiya deydimi arabchasiga birovga xarakteristika berishlik. Tezroq odam edim. O'zi hozir ham shogirdlarim aytadi, tez siz deydi, lekin gaplarda boshqada. Tezroq bo'lganmiz, xarakterimiz tez bo'lgan. Shu narsani men bilaman. Ikkinchisi o'sha paytga borib qarang endi. Biz tayyorlov kursidan maktabiga to'g'ridan to'g'ri kirganmiz. Dirasat xosi deydi. Edad deydi. Ikkinchi edadiga kirganmiz. Keyin 2 yil 3-chi edadi bor, 3 yil sanaviya bor, 4 yil fakultet bor, 7-8 yil. 3-chi, 4-chi fakultetda o'qiyotgan odamlar bilan bemalol tortishardim men. O'zimcha men gapga ustalik qilib ularni yengib qo'yardim-da, men o'zimga aytardim. Bu fakultetda o'qsa ham men buni yengib qo'yaman, men buni yutib qo'yaman. Demak, men bundan kuchliman degan xarakter bo'lardi menda.
Keyinchalik bilsam bu tortishlik juda xunuk narsa. Hatto payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qaytarib, haq bo'la turib tortishmasa, jannatdagi qasrni men olib beraman degan hadislari va ana bu og'ir bosiqliklar keyin sekin keldi hayotimizga. Talabalik paytidagi eslab qolgan xarakterlarim, yana boshqalar ham bo'lsa kerak. Tezligim birinchisi, ikkinchisi ko'p talash tortishganligim. Talash tortishdan foyda yo'q. Talashgandan foyda yo'q. Do'st kamayadi, düşman köpeyadi. Rahmat ustoz. Endi uylanishga to'xtalsak va juft tanlashdagi e'tibor bergan jihatlaringiz. Bugungi kunda yangi oila qurish ostonasida turgan yigit-qizlarga maslahatlaringiz. Uylanish savolini yaxshi berdingiz. Siz aylanib o'tib ketib qoldingiz. Ya'ni arablarda uylanganmisiz degan savol berilsa, meni ayolimda nima ishing bor degan bir qo'pol javob chiqadi. Bizi halkımızda şunday bir kamçiligimiz var. Siz savolni sal yumshoqroq berdingiz. Bizi halkımızda şunday qiziq narsalar var. Kimga uylanibdi? Qayerdan uylanibdi? Ha, 3ta qizi bor edi, shu ikkinchisini opti. Rangigacha, yoshigacha, qayerda yurganigacha aytib beradigan biz bir holatlarimiz var. Ana bu noto'g'ri. Uylanayotganga harakat qilayotganlarga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sunnatlarini aytamizki, Al-Valud, Al-Vadud dediler. Köp farzandı qilib beradigan. Hem de erini yaxshi ko'radigan, turmuş ortağını yaxshi ko'radiganiga uylaninglar. Endi bu sözümüzden farzand ko'rmayotganlar, ular özleri emas, ular Alloh taolo tarafından berilmayapti. Ular duoqsa inshaalloh beradi. Eğer bermasa bu ham hikmat. Köp tug'ib beradigan degani, yo'q, men tug'maymayman, menga bola kerak emas deb aytmaydigani deyapmiz. Keyingisi Tunka hulmar ota ala arba'a. 4 narsasi tufayli ayol kishi uylaniladi. Ota-ona qaraladi, topilayotgan pullar jamaliha va diniha. Biz aytmoqchi bo'lganimiz asosiysi diniga qarab uylanishlik kerak. Diniga qarab. Ana endi biz erkak kishi suratiga qarab uylanamiz. Hozir erkak kishilarimiz Instagramda, ya'ni boshqa bir necha internet sohalarda o'zlari yuradilarda eng toza ayol kishini so'ngra qidiradilar. Bu noto'g'ri. Siz o'zingizni chiroylik ehtiyot qiling. Alloh taolo sizga ehtiyot qilinganini beradi. Ama siz özünüz hem ben arsana notor kılıp sonra en tazasını kıdırıp yürümeyin. En tazasını kıdırıp yürümeyin. Şunun için yaşlar gibi biz aytemiz ki, üylenişliği de yaşlı ayal tallaşlık için otana bile mesajat kılınadı. Köp dua kılınadı. Özü doğru yürüdü. Elhamdülillah şundan ki Allah subhanahu wa ta'la özü beredi. Kanday dua kılıp ayal sorasanız, bana şundayını Allah ta'la özü beredi. İnşallah. Ama biz ailemiz yaşlı, hamamız bahtlıyımız, çıralik hayatlarını geçiriyemiz. Judayam xursandmiz. Alhamdulillah. Farzandlaringizga to'xtalib o'tsak, farzandlaringizni tarbiyasida sizning o'rningiz. Farzandni tarbiyasida meni o'rnimiz ko'p bo'lishi kerak aslida, lekin safarga ko'p chiqqanligimizdan boshqadan men kamchilikka uncha yo'l qo'yamiz deb o'ylamayman-u. Onani tarbiyasi o'zgacha bo'ladi. Ota vaqti-vaqti bilan tarbiya qiladi, to'g'ri. Farzand tarbiyasi haqida biz gapirdik ham. Ammo farzandga onani tarbiyasi o'zgacha bo'ladi. Boya aytganimdek, Imom Buxoriyni aytgan so'zlarida biz o'sha safarda yurib qolib yoki boshqa joyda yurib qolsak ham onalar demak chiroyli tarbiyani qilishyapti inshaalloh. Shu farzandga ilm berishida, ularga ilmni o'rgatib, ilmni qanday bir uslublar bor. Farzand tarbiyasi haqida biz dars qildik. Demak, o'sha darsdan foydalansak bo'ladi. Bu yerda qisqacha aytib ketadiganim al-abu uswatun. Ota özü örnek buladı. Köp nasihat kılışken göre, ota özü çıralı kılıp körsatıp birse, bana şunu özü terbiye bulup kısaplanan. Bizde ne var? Nasihat kıla veremiz, nasihat kıla veremiz. Özümüz başka çeviremiz. Ota özü ameliyatta körsat birsin. Doğru sözlü gibi, ota doğru söz bulsun. Tamam, farzand terbiyesi bana şimdiden çıralı devam etedir inşallah. Boyagi savalımızda cevabı bizde eşitik. Ajdadlarizden babes ilimli ötken deyip. Sizdan tashqari bugungi kunda, bugunlik hayot insonlardan, yana oilangizdan, umuman yaqinlaringizdan ilmda, dinda xizmat qilayotganlar bor. Xizmat qilayotganlarni yaqin qarindoshlarimiz bor. Bularga mana shu narsalar o'tgan shekilli, mana shu biz turgan masjidni, narga turgan jami masjidlarimizni vaqf qilishib, Alloh taoloning yo'lida yerlarni berishgan. Mahalla masjidlariga, jami masjidlariga yerlarni berishgan yoki da'vat yo'lida xizmat qilayotganlar bor. Ve mesela yakınlarımız içinde Kur'an'ı toluğu yatılı gelirler.
yoki boshqa meni o'zim farzandim yoki yaqinlarimizni farzandlari Qur'onlarni yodlab mana shunga harakat qilayotganlar bor. Ammo mana bunday internetda yoki juma xutbalarida hali imomchilik qilayotganlar yo'q. Lekin inshaalloh biz duo qilamizki, Alloh taolo farzandlarimizni albatta bizdan ko'ra kuchli va bilimli qilib chiqarsin. Buni doim Alloh taolodan so'raymiz. Hayotimiz sinovlardan, muammolardan iborat. Shunday muammolarga duch kelganda sizni tutgan yo'lingiz va musulmon odam muammolardan chiqish uchun qanday yo'l tutishi lozim? Savolingiz yaxshi savol. Birinchi bo'lib inson bilishli kerak bo'lgan narsa, albatta inson hayotda muammoga uchraydi. Moliyaviy tarafdan bo'lsin, oilaviy tarafdan bo'lsin, do'st-cho'ra tarafdan bo'lsin, sog'lik salomatlik tarafdan bo'lsin va yana shunga o'xshagan qanday bo'lsa, muammolarga inson albatta uchraydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda auzubillahi minashaytonir rojim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ deyapti. Albatta biz sizlarni sinaymiz. Yoki boshqa oyat karimida Alloh taolo أَحَسِبَ النَّاسُ أَن يُتْرَكُوا أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Iymon keltirganlaridan so'ng ular sinalmaymiz deb o'ylanadimi, ya'ni o'ylashadimi deyapti Alloh taolo. Birinchi aqidamiz shunday bo'lsinki, e'tiqodimiz albatta muammo keladi. Va yana bizning e'tiqodimiz shunday bo'lsinki, biz doim Alloh taolodan afiyat so'raymiz. Doimo Alloh taolodan afiyat so'raymiz. Bu sunnat, haliga aytganimizdek, musulmonning kun tartibi ertalabdan boshlab Alloh taolodan Allohumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Ey Robbim, dunyoda ham oxiratda ham menga afiyat bergin deb so'rashligimiz kerak. Xo'p, so'raganimizdan so'ng yana muammo kelib qoldi. Ana o'sha muammodan biz qanday chiqamiz desa, meni eng doim foydalanadigan yo'lim la havla wala quvvata illa billah. Buni o'tgan yilimizda men aytib tushuntirib berganman. Hamda Alloh taolodan duo qilishlik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Ud'ullaha va antum muqinun bil ijoba." Shunday duo qilinglarki, hozir ijobat bo'ladi deganday duo qiling. Shunday duo qilingki, albatta ijobat bo'ladi deganday duo qiling. Qancha ishlar bo'ldi, qancha voqea hodisalar bo'ldi, buni o'zim men bilaman, ko'p muammolar bo'ldi. Yaxshiliklar undan ko'p albatta. Ana o'sha muammolarning hammasi la havla va la quvvata illa billah bilan hamda Alloh subhanahu va taologa duo qilishlik bilan. Shunday duo qilasiz, Alloh subhanahu va taolo ijobat qiladi. Ikkinchisi, sizga kelayotgan baloni Alloh taolo qaytaradi. Demak, o'sha duo bilan inshaalloh, duo bilan. Rahmat ustoz. Albatta, savolimiz juda ham shaxsiy. Hozirgi moddiy ahvolingiz, tirikchiligingiz nimalardan iborat? Ha, tugun ko'tarasizmi? Paket ko'tarasizmi deganga o'xshash. Xo'p, bu imomlarimizni ko'p men internetdan ham ko'rdim. Bizi xalqimiz qiziq. Siz ham bizi xalqimiz bittasiz. Bizi xalqimiz ko'proq shaxsiy narsaga qiziqadi. Va mana shularni biri mana iqtisodiy masala. Men bugungacha bu narsalarni ko'p ochmaganman. O'qishdan kelganimizdan so'ng ham ba'zi bir odamlar bizi o'sha moddiy taraflarimizga qiziqib, qanday yashayapti, oilasi bo'lsa, mashinasi bo'lsa, hatto meni mashinamga bir kun bir inson chiqib shunday savol beryapti, esimda qolib ketdi. Bu mashina endi qimmat, uni nazarda qimmati o'zi bir 5-8 ming dollarlik mashina bo'lsa kerak. Bu mashina keyin buni benzinlar deb o'ylanishni boshladi. Hijolat bo'lmang. Bizda imomga hali oylik yo'q. Bir marta berilgan, bir 50 dollardan bir ikki marta berilib to'xtab qolgan. Va masjidimizning mutavallilari bitta saylanish kerak bizning masjidimizda ikkita. Hamda masjidga tushadigan pullarga shu bugungacha biz nima umuman aloqam yo'qda, haliki nima deydi? Sanashda ham, boshqasida ham, hisoblarda ham, ammo bizdan so'raladigani qayerga ishlatamiz? Shu qayerga ishlatamiz ham 14 komissiya bilan nima deysizlar? Mana bu joyga ishlatamiz deb hal qilinadi. Deb tushuntirsam, men aytdim, buncha pulga baribir mashina olib bo'lmaydi-yu deb aytdim dedi hoji buva. Bizda hoji aka deb qo'yadi unaqalarni bilasiz. Meni o'zim qiladigan tijoratlarim ishlarim bor. Alloh taolo o'zi barakasini bergan. Shun bilan o'zi bo'lyapti. Ayniqsa oldindan Alloh taolodan so'ralgan narsa shuki, imom bo'lsak ham hech qachon odamlarning qo'liga qarab qolmasdan, ulardan umid qilmasdan, ulardan bir narsani nima deydi, berib qolarmikin, shunday qilarmikin demasdan imom bo'lishlikni ko'p so'raganman Alloh taolodan. Dehqonchilik qilamiz. Inshaalloh yana kuzda intervyu olgani kelsangiz men sizga guruch beraman. 10 gektarlardan ko'p yerlarga dehqonchilik qilamiz. Undan tashqari 2-3 ta o'zi bir o'rtacha kichik tijoratlarimiz bor.
Ular ki benim alakam yok. Yani İmam Abu Hanife rahmetullahi aleyh mezhep başımız. Şunday bu geller. Özleri ilimler bile meşgul bu gen. Şagirdleri ticaret bile şugullanışken. Bizim şunday şagirdlerimiz var. Özleri şu ticaretlerini yürgüzüşette. Menge gelip bunday buldu, bunday buldu deyip o şey mesela eti beyredi. Mesela bence fayda buldu ya ki bende bunday zarar buldu. Bir ticaretini başlasak 3 aydan ki ben soradım. Kanday bol hep desem. Anca zarar bu geneken. Elhamdülillah dedim. Musulman her daim kursan. Şunday yaşayın. Dost ham düşman ham demaksın körüp hayran kalsın. Dostunuz ham bilsin ki siz en bahtli adamsınız. Düşman ham bilsin ki siz en bahtli adamsınız. Müslüman adam şikayet kılmaydı hayattan. Ama bu pul meselesi de inşallah bu taraflarda muamma yok. Ne gidiyse Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem irdi bima qasamahu Allahu lek tekun agnan nas. Allah Teala menga berganiga men juda da nima men elhamdülillah şükür kılaman. Ailemiz ham şunday şükür kılışadı. Demek o şey şükür kılışkandan keyin Allah Teala özü ziyadasını berib yubordi. La in shakartum la azidannakum. Juda ham boy imom emasman, ammo hech kimga ehtiyojimiz yo'q. Alhamdulillah, hech kimga ehtiyojimiz yo'q. Bir narsa qilmoqchi bo'lsak, yurmoqchi bo'lsak, o'zimizni iqtisodiy holatimiz xotirjamchilik bemalol inshaalloh. Ammo nima tijorat qilaman, qanday qilaman? Men o'ylayman, buni aytishligim shart emas bo'lsa kerak. Allohim davomli qilsin. Tijoratingizga Alloh baraka bersin. Amin. Ustoz, har bir insonning maqsadi bo'ladi. Sizning maqsadlaringiz kelajakdagi va bugungi kunga qadar erishgan maqsadlaringiz haqida to'xtalib o'tsangiz. Xo'p, nadomat haqida maqsaddan oldin aytib berayin. Hayotdagi nadomatlar va hayotdagi yetolmagan maqsad, qilolmagan ishlar har safar men o'zimni yoshimga qarab turib, shu yoshda shu yoshga loyiq ish qila olmadim deyman. Mesela bazı bir sahabalar, yaş şahit bulup gitken bu yegi sahaba, 70 bin farişte o kişinin cenazasına 70 bin farişte tüşü yaptı. Allah'ın arşiler zeykeli yaptı. Bizi yaşımızda bugün 36 yaşta. En köp nadamatlar daim bulup duradı. Yani nadamatlı biri. Ben aytaman ki, vakıttan doğru faydalan alma yapman. Vakıttan doğru faydalan alma yapman. Keyingi aytiladigan arzularımız şu ki, dünyada yaşayıp dururken de, hem de dünyadan ötüp gitgenden son hem adamlar teli bilenmez, Çin kalbi bilen, yaşı insanıdı. Meraşı insan zor insanıdı deyip, ötüp gitgen ki Allah tarafı emme beket aleyhimü sema vel ardı yap. Bazı bir adamlar var, onlar ötgen ki Osman hem yeri hem kıylenmedi, yığlamadı deyip. Biz dünyada ligimizde hem de dünyada ötgenimizde hem daima adamlar bizden faydalansa. Ha diyen meh diyen, adamlar bizden faydalansa. Mana shu internetga chiqishimizning sababi ham o'zi mana shu. Chunki u yerda tijorat bor. Qaysi tijorat desangiz, bir kishining hidoyatiga sababchi bo'lsangiz, bir qizil tuyadan ham afzal. Bir kishining zalolatiga sabab bo'lsangiz, Alloh taolo o'zini panohida asrasin. Orzuyimiz insonlarning hammasi hidoyat topsa, Abu Bakr roziyallohu anhu aytganlaridek, bir do'zaxni qopqog'i bo'lsa, yovib qo'ysam, hamma odamlar jannatga tushsa deganlar. Rahmat ustoz, sizni ko'p ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boramiz. Qaysilari sizni rasmiy kanallaringiz va ularni nazorati o'z qo'lingizda? Xo'p, rasmiy kanallarimiz. YouTube'da avval Hikmat Nuri deb ochganmiz. Birinchi ochganimiz ilm jannat yo'li deb ochganmiz. Ya'ni o'sha YouTube'ga chiqqanimiz ham o'tganda bir masalani ichida aytib berdim. Ya'ni buncha ko'p odam ko'radi deb hech qachon tasavvur qilmaganman, o'y fikrim kelmagan. Meni o'zim o'ylaganim 300 ta odam ko'rsa kerak meni masalani deb o'yladim. Endi ba'zi bir masalalar endi ko'tarilib ketdi. Alhamdulillah bu Alloh taolaning fazliga qaramiz. So'ngra Hikmat Nuri degan kanal ochdik. Juda ham yaxshi rivojlandi. Nimadir sabab bo'lib u kanalimiz yopilib qoldi. Hozir rasmiy kanallarimiz Fajr Media. Mana bu kishim o'zlari hozir shu yerda o'tiribdilar, Tursunali, Bozor Qurg'ondan, Seydikum degan joydan kelib bu kishim xizmat qiladi, Alloh razı bo'lsin. Ilm Lazzati degan kanalimiz bor. Ustidan bu kishim ham bu yerda o'tiribdi o'zlari. Bularni olib borayotgan ishlari bizniki va biznikidan ham ziyoda bo'lishligi mumkin. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam addalu ala khoyrika fa'ilihi dedilar. Yaxshilikni bajaruvchi, yaxshilikni ko'rsatuvchi, yaxshilikka ko'rsatib qo'yuvchi bajaruvchi bilan barobar deganlar. Hozir bular turibdi, lekin bular chiqmaydi. Ammo biz chiqib gapiramiz. Bitta inson esa hamma narsani bajara olmaydi. Fajr Media kanalimiz bor. Hozir hamda Ilm Lazzati degan kanalimiz. Mana shu kanallardan odamlar ko'p ko'rsa, masalamizni eshitsa, o'sha joyda bir fikrlarni qoldirsa, duolar qilsa, biz xursand bo'lamiz. Va yanada biz mana shu xizmatga, demak, odamlar hidoyatiga sabab bo'lyapmiz deb yanada mana shu xizmatlarga harakat qilib ketamiz. Rahmat, Alloh sizga va jamoangizga kuch-quvvat bersin. Amin, amin. Ilm yo'lida umuman hayotingizda bugungi kunga qadar
minnatdor bo'lib, ularga rahmatlar aytishingiz kerak bo'lgan insonlar, ularni bir aytib o'tsangiz, agar bo'lsa. U insonlar, ya'ni hozir hammasini aytib ayta olmaymiz-ku. Qisqacha aytib o'tsak, mana shu maktabimizdan boshlanadi. O'sha o'tgan direktorimiz, Alloh rahmatiga olsin, u kishi meni mana shu geografiya fanidan yuksak darajaga chiqishligimizga sababchi bo'lgan. Maktabimizdan keyin shariat fakultetimizdagi ustozlarimiz. Undan keyin Misrga borgandagi Misrdagi arab ustozlarimiz. Arab ustozlarda juda ham soddalik, oddiylik bor-da. Ularga borib rahmat desa, "Yo'q, yo'q, yo'q, shart emas." "La shukr ala vojibi" deydi. "Yo'q, sen rahmat aytishing shart emas, bu meni vojibim" deydi. Ayniqsa o'sha Misrdagi ustozlarimizdan juda ham minnatdor bo'lamiz. Ota-onamiz avval mana shu bizga yo'limiz ochib sababchi bo'lgan. Ya'ni sanasangiz ko'p. Sanasangiz ko'p. Albatta duolar bilan bo'ladi bu narsa. Tiriklarni hammasiga Alloh taolo umriga rizqiga barakotlar bersin. O'tib ketganlarni Alloh taolo o'zining fazli karam rahmatiga olsin. O'sha birinchi kanalimizni ochganda ilm jannat yo'li. Kim ilm yo'lida yursa, Alloh taolo unga jannat yo'lini oson qilib qo'yadi. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni ham o'ziga yaqinlashtiradigan ilmlardan bersin. Ustoz, savollarimiz mana shulardan iborat edi. Samimiy suhbat uchun sizga katta rahmat. Alloh razı olsun. Xush kelibsiz. O'shdan shu yerga kelib, mana shu suhbatni uyushtirib, mo'min musulmonlar ko'rib foydalansin deb kelganingiz uchun Alloh taolo rozi bo'lsin. Va bu suhbatimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi fayzli qilsin, barakatli qilsin, foydali qilsin. Va oxiru da'vona alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat. Salomat bo'ling.